Aka pul. Telefon yo'qdi aka menga. Qo'yimdagi telefon ekan, cho'lmagan bo'lsa bo'ldi aka. Aka, normal telefon yaxshi ishlating. Rahmat aka, ko'rsangiz. Tiqib yubordim. Uchgan telefonni ham to'g'risiga tiqib yubordim. Endi borib mashinamni remont qilaman. Aka, mashinangiz pishib qopti-yu. Uni ancha ishi bor aka. Bir 500 lik ishi bor-da, sizga 400 ga qilib beraman. Kompyuterlar ham yetib kelib qolgandi. Mayli aka, tanisiz, iloji boricha aka, yaxshiroq qilib bering. Bo'ldi aka, tayyor qilib qo'yaman, o'zim sizga telefon qilib beraman. Zo'r bo'ldi mana. Bitta programmani 400 dollarga qilib bordim. Arzimagan dori shuncha pul bo'ldi. Shuncha dorini kiydirardim-a, qimmatga. Ustalarimga qanday pul bo'ldi? Bo'ldi aka, uyingizga chiroyli qilib mehr berdi. Hammasi italyanskiy mahsulotlardan ishlatdi, xudo xolasa ancha yillar xizmat qilib beradi bemalol. Bo'ldi aka, kelishganmiz. Yaxshi to'ylar bo'lsa, buyursin. Italyanskiy. Pulni o'zidan mamnun mahsulotlarni urdik-ku. Kachchasi italyanskiyga o'xshasa, menda nima ayb? Zato italyanskiy narxida oldi. Aka, uyga saplab oldinglar-ku? Ha, pul oldi. 100 kvadrat chiqimini salanikidan ham kattasi qilib Yo'q, olsin aka, kerak. qanaqa 100 kvadrat? Aka 150 kvadrat. Biz boshqatdan o'lchadik. 150 chiqimini. Ha, biz boshqatdan o'lchadik ham aka. Uyigasi 100 qo'yib, men qanaqa qilib 150 ga olaman? Sherigimga ham pul berishim kerak aka, sherigim ham so'rayapti-da. Rahmat aka, rozi bo'ling. Mana abik sen bitta. Qirayapti ham alladim. Ustira ham odam-ku. Biz ham normalniy telefon tutdik.